Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi do'konimizdagi barcha assortimentdagi telefonlarimizni, MacBooklarimizni, iPadlarimizni narx-navolari bilan, ma'lumotlar bilan tanishtirib chiqaman. Birinchi bo'lib qimmat modeldagi telefonlarimizdan boshlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. 17 Pro 256 tali 100 ёмкость da narxi 1320 dollar. Keyingimiz 17 Pro Max Silver 100 ёмкость 256 tali 1520 dollar. Keyingimiz 16 Pro Max 256 tali 92 ёмкость da 960 dollar. Qora rangdagi 16 Pro'miz 90 ёмкость 128 tali 820 dollar. Aka, bularni коробка dokumentlari bormi? Bor. Коробка dokumenti yo'q bo'lsa ham, 7 taraflama 6 oy kafolatga ega. 16 Pro'miz oq rangdagi 89 ёмкость 128 tali, коробка si yo'q, narxi 830 dollar. Qorasidan 98 ёмкость lidan 850 dollar, 128 tali, коробка dokumentlari bor. Desert rangimizdan ko'ramiz. 91 ёмкость, коробка dokumentlari bor ekan. 256 tali 820 dollar atigi narx. Oq modelimizdan bor ekan, 90 ёмкость, Amerika region 128 tali 820 dollar. 91 ёмкость ligi bor, 128 tali 770 dollar. Keyingizdan 16 Pro 256 tali xotirasi balandidan 89 ёмкость, narxlari ham zo'r 790 dollar. Bunisi ham shunaqa 256 tali 95 ёмкость 870 dollar, коробка lari ham bor. Keyingi telefonimiz 93 ёмкость, Cha region, ikkita sim karta tushadi. 93 ёмкость li 830 dollar. 16 Pro qoramizdan 128 tali 88 ёмкость 780 dollar. Pastroq modellarga o'tamiz. 15 Pro Maxlar 88 ёмкость li 256 tali 830 dollar. 86 ёмкость li 780 dollar. 86 ёмкость li 256 tali 800 ёмкость li, коробка dokumenti yo'q ekan. Lekin 7 taraflama eslatib o'taman, 6 oy kafolatga ega. Pro'ni o'zi 84 ёмкость li 256 tali Cha region 640 dollar. Qora rangidan ko'rsak 83 ёмкость li 670 dollar ekan, 128 tali. Keyingimiz Max. Ikkala imekasi ham o'tgan ekan, 87 ёмкость da 256 tali, narxi 820 dollar. 14 Max Gold rangidan 88 ёмкость 256 tali, narxi 700 dollar. 15 Pro'miz 85 ёмкость li 680 dollar, 128 tali. Keyingimiz 85 ёмкость 256 tali 660 dollar. 14 Pro Max'imiz 77 ёмкость li 256 tali, коробка dokumentlari bor, Amerika region 540 dollar. Pro o'zi bo'lsa 73 ёмкость li 256 tali 470 dollar. Max'imiz 620 dollar, 82 ёмкость 256 tali bu ham. Qora rangidan 14 Max 256 tali 77 ёмкость 580 dollar. 550 dollar 78 ёмкость ekan, 256 tali za region. Pastroq modellarga o'tamiz. Bunimiz yozilmagan ekan, endi qo'yilgan ekan. 13 Pro'miz bor ekan, 75 ёмкость li 128 tali 410 dollar. 14 Pro qora rangidan 88 ёмкость li 590 dollar, 128 tali. Tak, chiroyli rangidan ekan, 76 ёмкость li 128 tali 520 dollar qilib beramiz. 13 Max'imiz 77 ёмкость 128 tali 500 dollar. Xuddi shuni Exaidan 79 ёмкость li, faqat 510 dollar. 256 talik so'raganlarga 84 ёмкость, коробка dokumentlari bor, 580 dollar. Gold rangida 128 talik ekan, bu ham 70 ёмкость da 530 dollar, Amerika regioni. Bu ham Amerika regioni, 85 ёмкость li, faqat 550 dollar. Qora rangdagi 90 ёмкость li 490 dollar. Koreyskiy region, 128 ta xotiraga ega. Так, navbatdagi telefonimiz 13 Pro, 256 talik, 85 ёмкость da, коробка dokumentlari bor, Amerika region, 510 dollar qilib beramiz. Holatlari ideal. Keyingi telefonimiz 88 ёмкость li, 128 talik, bu ham коробка dokumenti bor, 490 dollar, Amerika region. Navbatdagi telefonimiz 87 ёмкость da ekan, коробка dokumentlari bor, 490 dollar bu ham. Keyingi telefonimiz 77 ёмкость li, бюджетный variant, 420 dollar, 128 talik, Koreyskiy region. Vakuum telefonlarimiz ham bor, ochilmagan. 17 Pro Max 1650 dollarlik, bitta sim kartali faqat, 1 yil kafolatga ega, 13 ta o'zi ham bor, 17 ni o'zi ham bor, 17 Prolar ular ham bor. Keyingi telefonimiz bu ham 13 Pro, 84 ёмкость li, 128 talik, 460 dollar. Ёмкость lari ham yaxshi. Chiroyli женский rangdan 13 ta o'zi, 93 ёмкость li, коробка dokumenti bor, 410 dollar atigi. Holatlari ideal. Keyingisi 12 Pro telefonlarimiz, 78 ёмкость, 128 talik, 320 dollar. 12 Max so'raganlarga 256 talisi, 72 ёмкость li, 380 dollar, бюджетный variant, holatlari ham ideal. Yana bitta 12 Maximiz 82 ёмкость li, balandroq, 420 dollar, 128 talik, koreyskiy. Bu ham holatlar ideal. Keyingi telefonimiz 12 Pro'ni o'zi, 128 talik, 88 ёмкость li, 380 dollar. Holatlar ideal bu ham. 13 ta o'zi so'raganlarga 100 ёмкость li, 128 talik, 410 dollar. Keyingi telefonimiz 12 Max ekan, 256 talik, za regionda, 78 ёмкость li, 360 dollar. Бюджетный variant, xotirasi ham baland. Keyingi telefonimiz 12 Max, 84 ёмкость li, 128 talik, 410 dollar. Va navbatdagi telefonimiz iPhone 11, 64 talik, 86 ёмкость da, holatlari ideal. Narxi atigi 280 dollar. Barchaga telefonlarimizga 6 oy kafolat beramiz. 6 oydan 1 yilgacha yangi telefonlarimiz 1 yilgacha kafolat beramiz. Ichida bonuslar qilib beramiz. YouTube'dan, Instagramda ko'rib kelsalaring, чехол suklovlarni bonus qilib beramiz va servis xizmati ham bor bemalol ichida. Agar sizlarga sifatli, ishonchli telefonlar kerak bo'lsa, bemalol 7 ga kirib xarid qilishingiz mumkin.